Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Xattabiy qurolli qo'zg'olon harakatlarining dohiysi. Birinchi qism. Bir 1921 yilidan 1926 yiligacha elib berilgan 3-chi qatimliq RIF qo'zg'olon harakatining ijtimoiy, askariy va siyosiy musofasi va uning tarixiy ko'rinishi. Xattabiy qurolli qo'zg'olon harakatlari tadqiqot markazi tarafidan tayyorlangan. Arabchadan Uyg'urchaga Islom shakarlar guruhi tarjima qildi. Xattabiy tadqiqot markazining kirish so'zi. Hayronmanki, bular qaysi logika orqali yakka shaxsni qul qilishni inkor qilishidi-yu, ammo bir butun xalqni qul qilishni yo'lliq sanaydi. Muhammad ibn Abdul Karim Xattabiy. Miladiya 18-asrning boshlarida islom ummati kontrolga elinish va ishg'oliyat hujumlarini boshdan kechirishga boshladi. Osmoniya xalifaligining kuchi ojizlashishiga ergishib, atalmış 5 kuchlik davlat, ya'ni Angliya, Fransiya, Rossiya, Ispaniya, Portugaliya nimjon odamning jismini parchalashga va bir-birlab o'z kontrolligiga erishishga boshladi. Mana bu zulm chet el tajovuzchilarining ishg'oliyatiga qarshi ko'krak kirib maydonga chiqqan ba'zi qarshilik harakatlarining elib berilishiga sabab bo'ldi. Hatta 20-asrda askariy zo'migarlik chekingan bo'lsa-mu, Malay diktator hukumatlarining islom ummatiga qilayotgan bostirish siyosatlari islom yurtlarida ko'plagan qarshilik harakatlarining chiqishiga sabab bo'ldi. Taki 18-asrdan 21-asrgacha islom ummati yashab o'tgan tarixiy ko'rinishni sistemlik tadqiq qilishga izlandi. Shundaqla tadqiqot markazimiz shu davrdagi qo'zg'olon tusini olgan janglarni 2 avlodga yig'injaqladi. Birinchi avlod buningga 18 va 19 asrda chet el ishg'ol kuchlariga qarshi elib berilgan qurolli qo'zg'olonlar tava bo'lib, masalan 1760-yilda elib berilgan Xitoy ishg'oliyatiga qarshi Turkistonliklarning qo'zg'olonlari. 1830-yilda boshlangan Rossiya janubidagi Kavkazliklarning qo'zg'olonlari. 1830-yillarda elib berilgan Fransiya ishg'oliyatiga qarshi Algeriyaliklarning qo'zg'olonlari. 1885-yilda elib berilgan Angliya ishg'oliyatiga qarshi Sudanliklarning qo'zg'olonlari. 1901-yillarda elib berilgan Fransiya ishg'oliyatiga qarshi Marokashning qo'zg'olonlari qatorliqlar. Ikkinchi avlod buningga askariy ishg'oliyatning varisi sifatida Malay hukumatlariga qarshi elib berilgan 20-asrning oxiridagi janglar tava bo'lib, masalan 1975-yilda yuz bergan Nusayriya iqlimidagi hukumatga qarshi Suriya qo'zg'oloni, 1980-yildagi Sovet ittifoqiga ittifoqdosh bo'lgan hukumatga qarshi Afg'oniston xalqining qo'zg'oloni, 1992-yildagi askariy inqilobga qilingan Algeriya qo'zg'oloni qatorliqlar. Biz shunga ishonamizki, ikkala asrda yuz bergan qo'zg'olon harakatlarini inchki tadqiq qilish hozirgi tariximizni cho'nqur tushunishda to'liq zarurdir. Chunki hozirgi reallikni yaxshi tushunib, kelgusiga hikmatlik uslubda plan loyihalash va o'zining shalliq o'tmishini tafsiliy bilish ummatning majburiyatidir. Biz shu sababdan Xattabiy rahimahulloh elib borgan qo'zg'olonni dastlabki tadqiqot temasi qilib tanladik. Chunki Xattabiy rahimahullohning ish izlari har qanday bir qo'zg'olonchiga o'xshamaganidek, o'zimi oddiy bir inqilobchi emas. Birinchi avlod islomiy qo'zg'olon harakati ishida Xattabiy qo'zg'oloni baliq sohalarida o'xshi bo'lmagan qo'zg'olon hisoblanadi. Masalan, ta'sir ko'rsatish kuchini aytganda, Xattabiyning ta'siri butun Yevropa, Arab va islom olamigacha yetib bordi va keyin qo'zg'algan sharqdagi boshqa qo'zg'olon harakatlarga o'rnak bo'lgan edi. Ikkinchi, siyosiy, ijtimoiy va askariy musofasi jihatdan elib aytsak, Xattabiy siyosat ilmiga mahir, talantli jangchi, birlashtirish iqtidoriga ega qo'mondon bo'lib, Mag'rib allaridagi qabilalarni ilgari ko'rilib boqmagan darajada uyushtirdi. Va madaniyati, qavmiy, diniy saviyasi o'xshamagan xalqqa nasihat qilishda yulduzga o'xshash chaqnab, kuch va qurol yaroqda ko'p ustun bo'lgan Fransiya va Ispan armiyasiga qarshi ko'plagan jang taktikalarini ijod qildi. Shundaqla dunyodagi qo'mondon, falsafchilar va hur kishilarga ulga, erkinlik va kurash namunasi qurolliq inqilobiy harakat sohasida mangulik qahramonga aylandi.
Afsuslanarligi shuki, g'arb tadqiqotchilari mana bu qahramonimizning hayoti haqida minglarcha kitoblarni yozgan va tadqiqotlarni elib berib, jang taktikalari, nutqlari va obrazi haqida tafsiliy izlangan bo'lsa-mu, lekin Uyg'ur kitobxonlarimizda bu haqdagi manba xarakterlik materiallar yo'q deyarlik. Tabiiyki, mana bu narsa bizning Xattabiy qo'zg'olon harakatining musobaqasi haqida arabcha va chet el tilida yozilgan manbalardan ko'plagan qimmatli bayonlarni to'plashga undidi. Biz bu tadqiqotimizni Xattabiy qo'zg'olonining siyosiy, askariy, ijtimoiy va iqtisodiy sohalarini o'z ichiga elishi uchun bir necha boblarga ayirdik. Shundaqla qahramonimiz Xattabiy rahimahullohning 1921-yildan 1926-yilgacha elib borgan janglarini, ikkili tarafning askariy harakat nuqtasini va jang ahvolini, jug'rofiylik belgilarini ro'shanlashtirib beradigan xaritalarini qistirgan asosda inchiki tadqiq qilib chiqdik. Tadqiqotimizning yo'linishi. Biz avval Xattabiy qo'zg'olonidan ilgari Mag'ribning shimoliy rayonining jug'rofiylik, iqtisodiy, ijtimoiy va siyosiy vaziyatining ko'rinishi haqida to'liq ma'lumot berdik. Chunki bu ma'lumotni berish ushbu qo'zg'olonning jarayoni, sabablari va sharoitlarini cho'nqur tushunishda to'liq ahamiyatga ega. Ikkinchi bobda qahramonimizning qahramonlik tarixini so'zladik. Shundaqla uning o'sib yetilishi, tarbiyalanishi, ilm, ma'rifat o'rganishi va ba'zi obrazi haqida tafsiliy to'xtaldik. Va shu davrdagi muhim hodislar, Xattobiyga ta'sir ko'rsatgan shaxslarga ishora qilib o'tdik. 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi boblarda Xattobiyning qo'zg'olonni taraqqiy qildirish jarayonida duch kelgan ichki isyon va besimlar, sirtqi davlatning ta'sirlarini qistirish bilan birga Xattabiy qo'zg'olonining boshlanishidan toki Xattobiyning qo'zg'olonga harbiy va siyosiy rahbar bo'lib tanlanishi, sharqiy va g'arbiy oldingi sepidagi Ispan ishg'oliyat qo'shinini tarmar qilgan shonliq janglari haqida tafsiliy tarix yakunladik. 7-chi bobda Xattabiy rahimahulloh qurib chiqqan davlat va uning belgi aparatlari va qaror chiqarish vositalari haqida to'xtaldik. Shuningdek, riplib qo'zg'olonchilar erishgan iqtisodiy manbalar va ular hokimiyat beshiga chiqqan jarayonida ro'yobga chiqargan ol muassasa xizmatlari va insoniy muvaffaqiyatlarini tilga elib o'tdik. 8-chi bobda ispanlarning milliyadin qandaq chekinganligini va 1922-yili sharqiy oldingi sapdan ishg'ol qilib olingan ko'p miqdordagi zaminni qaytarib elish janglari haqida so'zladik. Va yana 1925-yili janubiy oldingi sapda Fransiyaliklar bilan to'qinishning qandaq boshlanganligi va Xattobiyning qandaq qilib Mag'ribning Fas, Toza qatorliq markaziy shaharlarni butunlay ozod qilishga yaqinlab qolganligini so'zlab o'tdik. 9 va 10 boblarda Fransiya va Ispan armiyasining o'z kuchlarini birlashtirishga sabab bo'lgan omillar va bu birlashishning 1926-yil Xattabiy rahimahullohning taslim bo'lishiga sabab bo'lgan to'xtovsiz besivilish hujumlariga ko'rsatgan ta'siri haqida yetarli tushuncha berdik. Andan keyin Abdulkarim Xattobiyning surgun qilinib Misrda panohlanib turishidan toki 1963-yili vafotiga qadar shu yerda yashagan hayotini qisqacha tunishtirdik. 11-bobdan 14-bobgacha hamma qo'zg'olonning va ispanlarning askariy organlarini va ikkili taraf ishlatgan qurollarning turlarini tadqiq qilishga ajratdik. Eng oxirgi bobda ikkili tarafning kuchlik va ojizlik nuqtalarini tafsiliy tadqiq qildik. Bu markazimiz tarafidan tayyorlangan bir qancha taqlidiy urush maydonlariga asoslanib ishga oshirildi. Andan keyin tadqiqotimizni Xattabiy qo'zg'olonining biz his qila olgan mag'lubiyat sabablarini oydinlashtirib beradigan qisqacha tahlillardan uzundilar bilan oxirlashtirdik. Yuqorqi tadqiqot boblariga o'tishdan burun mushu tadqiqotimizni puturishga yordamda bo'lgan barliq qarindoshlarga rahmat aytamiz. Xususan Mag'riblik siyosiyon, mutafakkur va mutaxassis doktor Muhammad Hassaniga va biz bilan izchil hamkorlashib yerlik manbalarni to'plashga, jug'rofiylik belgilarni bekitishga yordamlashgan Mag'riblik qarindoshlarga ko'plab rahmat aytamiz. Shuningdek bu jangdagi kuchlik
ojizlik nuqtalarini inchik tadqiq qilishga bizga ko'p yordamlashgan va kitob nashr qilinishdan ilgari ko'zdan kechirib bergan Suriyadagi mutaxassis ustozlarga va manba to'plash tarjima qilishga yordam bergan Nurs tadqiqot markaziga ko'plab rahmatimizni bildiramiz. Bizdan sizlarga Allohning salomi bo'lsin. Allohning muvaffaqiyat qilishi, ondan qolsa sizlarning yordaminglar bo'lmaganida bu tadqiqotni muvaffaqiyatli shaklda ro'yobga chiqara olmagan bo'lardik. Birinchi basma tahriri 1441-yili 6-oyda oxirlashdi. Milodiy 2019-yili 9-oyning 5-kunida. Xattabiy Rahimullohning tarixi tafsiliy so'zlangan kitobimizning anglatilishi bu yerda tugadi. Kelar qatimliq anglatishimizni ko'rishgacha sizlarni Allohga topshirdik. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.